Hammaga salom. Bugun jahon chempionati doirasidagi ajoyib o'yin. Ikkinchi tur Fransiya terma jamoasi Daniyani qabul qilmoqda. Va o'yinga start berdik. Datlar bo'yinni boshlab berishdi. Fransiya oq liboslar. Hozir Fransiyaning hujumi. Yaxshi. Oldirdik. Va. Hozir yana hujumdamiz. Chomini. Va. Oldirdik. Fransa hujumda. Benzema. Gol! Fransa gol urdi. Hozir burchak zarbasi. Griezmann amalga oshiradi. Yaxshi, Mbappe. Va qaytardi. Hozir daniyaliklar penalti deb chiqmoqda. Va bir-bir hisob. 1-1. Fransiya hujumda. Va Kylian Mbappe va qaytardi darvozabon. Hozir Daniya hujumda. Darvozabon egallab oldi Ugolaris. Yana penalti. Dolberg amalga oshiradi. Kuber. Oltmishinchi daqiqa. Hozir Daniya hujumda. Qaytardi. Mbappe. To'p bilan Benzema jarohat olgan o'yinchi gol 2-2. Hisob yana o'zgarmoqda. Hozir durang va 2-2 hisobida o'yin yakunlandi. Xayr, salomat bo'ling.